Voy, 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 voy. Hozir siz savollarga noto'g'ri javob berishingiz kerak. O'zim uchun to'g'ri deb tushunib olishim mumkin. Mandek qiz hayotingizda uchraganidan qanchalik baxtlisiz? 1 dan 10gacha baholang. 1. Umuman baxtsizmanda. Qaydan ham uchragansiz? Agar mani boshqatdan tanlash imkoni bo'lganida tanlarmidingiz? Yo'q, tepib o'tib ketardim ko'rib qolganimda. O'zimdan o'zim xafa bo'lgan paytlarimda menga nima degingiz keladi? Mazang qochirib qo'yaman, o'zing yig'ishtirib olgin. Teskari shunaqa. Shunaqa deymanmi? Наоборот, yaxshi gapiraman. Yaxshi gapirmaysiz-ku. Yaxshi gapirmayman. Man hali yaxshi gapirmayman. O'zim Man bu o'zim g'ururimni o'zim. chetga surib, men tumtayib olgansiz deyman. Ha, ana. Yomon gap emas-ku bu. Shirin gap emas u. Mani kontaktingizga nima deb saqlanib qilib qo'ygansiz? Mijiq. Hozir. Saqlang. Keling. Voy, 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 voy. Assalomu. Excuse me, sorry for video, okay? Sorry. Thank you so much. Ohangbot yangilandi. Endilikda faqat videoni o'zini emas, balki videoni musiqasini ham birgalikda topib beradi. TikTok, YouTube'dan ham Ohangbot orqali bemalol videolarni скачать qilib olishinglar mumkin. Shazam funksiyasi ham yanada tezroq ishlamoqda. Original Ohangbotning 180 mingdan oshiq obunachisi bor.